Talaba sifatida hech kimdan kam yeringiz yo'q. Siz mukammalsiz inson sifatida, aqlingiz joyida, zakovatingiz joyida. Ha, mani ham qo'limdan keladi degan tabiat bilan, xulq bilan qurollanishingiz kerak. Doim, har kuni, har soatda yangi narsa o'rganishga harakat qiling. Fantastika kino ko'rsak, biz kelajakka nigoh tashlay olamiz, vizioner bo'la olamiz, startap qila olamiz, Gentra moshina olamiz, bitta kvartira olamiz, shu bilan missiya bajarilgan, to'xtaymiz rivojlanishga. Man hammanglarga mana shunaqa olov bo'lib yashashinglarni, dunyo fuqarosi bo'lishinglarni, startap yaratishinglarni, o'zinglarni kelajaginglarni mahkam qurishinglarni, boyagi "ты раб русских" degan so'zlarga chidamaslikka, unaqa deyolmaslikka qurbinglarni yetkazishinglarni man tilab qolaman. Maylimi? Rahmat. Yaxshiyam borsan. Profi University.